Dostlar, hamma ga salom. Video rolikni nomidan yablochkasidan ko'rib turganingizdek, Ozodbek Nazarbekov Hamdam Sobirovni bachkana deb atadi. Hozir bitta video rolik qo'yib beraman. Videoni oxirigacha ko'ring. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi savol tug'iladi. Oldingi san'at qani Ozodbek? Milliy estrada gullagan davr qani? Kunimiz Hamdam Sobirovga qoldimi? Degan mana shunday savol. Çünkü bana bir paytlar sanatı gullatgan paytingizda bo'lgansiz. Mana yaqinda o'shani bir tanqidiy fikr aytdim, bo'yam aytdim sizga, mana Gulsanam Mamazayit va Zulayha Boyxonovalar gullatgan edilar milliy estradani. Yo'q hozir milliy estrada. O'zingiz buni juda yaxshi bilasiz. To'g'ri aytyapsiz. To'g'ri, bu fikrlaringiz to'g'ri, to'g'ri. Lekin nima qilaylikki, o'tsam mana shunaqa buzuq yoki bema'ni umuman mana shunaqa narsalarga talab kundan kunga kuchayib boryapti. Ya'ni talab, aynan talab kuchayib boryapti. Xo'p, misol uchun deylik, keyin shu bolani umri uzoq bo'lib gunohlari to'kiladi shekilli, Hamdam Sobirov bugün şu bolaga talab bo'lmasa u yashamaydi. Ya'ni o'sha janrga talab bo'lmasa u yashamaydi. Mana oddiy haqiqat. Ya'ni kimdir uni tegirmoniga suv quyyaptiki, u yashayapti. Ya'ni u uchyapti sekin borgan sari. Show business. Hamdamga tegurmanglar, iltimos, nima qilasizlar? Shu bittasi ko'tarildi, o'zini bir yo'nalishi bor. Bu saviya deysilarmi, bir qiziqchilar ham gapirdi, bir kitob o'qimaydi deb o'qiydi, she'r ham yozadi u. Gap bu himoyasida emas, zo'r ko'tarildi. Bu bola qachonmiz edi bunaqa prosmotrli bo'lgan? Qo'ysanglar-chi, bu bola ashula etmasdan oldin ham bo'lgan-ku saviyasiz ashulachilaru saviyasiz ashulalar. Tegurmanglar Hamdamga, zo'r ijod qilyapti. Yaxshi ketyapti, bu degani u buzayotgani yo'q, u ungacha buzilib bo'ladi-yu, qo'ysanglar.